yo'l yuzidan spros juda katta bo'lyapti. Biznesmen akalarimiz har xil biznes sentrlarni qurishyapti. Undan tashqari ana sammo ekanlar bugungi kunga kelib juda trendga chiqyapti-yu. Sammo ekan qilib olsanglar bo'ladigan bitta zo'r taklifimiz chiqdi. Yo'l yuzida mana mana bu joyimiz. Fasadimizni 30 metr, yo'l yuz tarafi 30 metr, bunaqasiga bo'lsa 40 metr. Uglovoyda joylashgan umumiy 12 yarim sotxli joy. Xonadonimizning egasi mana qilinganini qaranglar, 30 metr fasad tarafi uglovoy bo'lganiga bunaqasi 40 metr, orqa tarafi 58, bu yoq tarafi bo'lsa 29 metr. Endi yo'l yuzi-ku bu. Xohlasanglar mana fasadimizni 70 metr, bu yoq tarafdan ham hovli, kottejli qurib olsa bo'ladi. Mana mana shunaqasiga hozir uglovoy tarafini ham ko'rsatib o'taman. Mahallamizning ichkari tarafiga kiruvrishimizni ko'rayotganingizdek, bu fasadimizning 40 metrlik tarafi, yana zo'r tarafi shundaki, oldi tarafiga bemalol nijiloy nimadir biznes uchun qurib turib, orqa tarafiga, ya'ni etik qismiga uchastka qurib olsanglar ham bo'ladi. Ya'ni biznesingizning oldi tarafida, orqa tarafida bo'lsa yashash uchun sharoitini qilib qo'ysanglar bo'ladi. Endi asosiysi joylashgan joyi. Indeks bozoridan shundoq kelaverishimiz Chortoq ko'cha, Yangi hayot tumani Chortoq ko'chasi, bu yo'q bo'lsa Abu Saxiyga ketaverishimizda yo'lni yuzida joylashgan. Proxodimiz yaxshi. Samoyka avtoservis xullas 12 yarim sotixga bemalol o'zingizlarning biznesingizga moslab joy qurib olsanglar bo'ladi. Uglovoyda joylashgan, kadastrlari tayyor, bir kunda nomingizga o'tkazib beriladi. Joy egalarining telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldiramiz.